Assalamu alaikum aziz obunachilar, sizlar bilan ko'rishdirganimdan xursandman. Bugun sizlarga men svetoforni yasash va dastur yordamida ishlashni o'rgataman. Buning uchun menga Arduino platasi, maketni plata, qizil, sariq, yashil yonadigan svetodiodlar va ulash simlari kerak bo'ladi. Dastlab ishni maketni platasiga svetodiodlarni o'rnatish svetodiodning uzun oyoqchasi plus, kalta oyoqchasi esa minus signal qabul qiladi va maketni platasiga minus qatorchasiga kalta yoqchasini o'rnatamiz. Svetodiodlarni o'rnatib bo'ldik. Endi ulash simlarini maketni platasiga joylashtiramiz. Simlar ulab bo'ldik. Endi bu simlarni Arduino platasiga ham joylab olamiz. Dastlab mana shu minus ishorali simimizni Arduino ni GND oyoqchasiga ulaymiz. Arduino ni 7-chi, 6-chi hamda 5-chi oyoqchalarga ulaymiz. 7-chi oyoqchasi, bu esa 6-chi oyoqchaga, bunisi esa 5-chi oyoqchaga ulanadi. Va shu holatda biz kompyuterga ulab dasturlash qismiga o'tamiz.
Merkürüyaslar, Svit'e düğütlerim işle yaptı. Sizler bilen bana hazır Svit'e fuhunu yasadık. Bugün gibi mavzu insülerden ibaret dedi. Kendi video dersler görüşürüz. Hayır.